Barchaga assalomu alaykum, obunachilar. Bugungi videomizda modlarni ko'rsatib o'taman. Modlarni ko'rsatib o'taman. Bu modlarni albatta Telegram tashlab qo'yganman Telegram kanalimga, albatta o'tib yuklab olaverasizlar. Mana top 10 ta modlarni ko'rsatib o'taman sizlarga. Hozir ko'ramiz, obunachilar. Biza birinchi qilayotgan ishimiz, hozir ko'rsataman top 10 ta. Bu birinchi modimiz multikni modi, multik modlari. Eng yaxshi ko'rgan modlarim. Yana bitta rekord bo'ladi. Obunachilar juda zo'r bo'lyapti aktivlar. Короче, hozir bola ko'rasiz, ko'rdingizlarmi? Hozir kiradi, obunachilar. Top 10 ta mod, juda ko'p edi modlar. Mana bizning modimiz. Birinchi modimiz mana. Mana bizning eng bitta modimiz. Mana, obunachilar. Juda zo'r mod. Даже man shu o'ynab Atishma emas, buni mod bu mod. Atishma odamlarni o'ldiradigan emasmi? Yo'q. Hozir temirchidi. Yaxshi, obunachilar. Bir sekund. Yo'q, obunachilar, sizlarga bir gapim bor. Har bir odamlarni o'ldirganda effekt narsalar beradi. Shunaqa video olamiz bo'la. Birinchi navbatda biza qo'ymi, любой narsa o'ldirsak, narsa beradi, darajalar bo'ldi. Shunaqa qilib biz ishlaymiz. Biz toki golem o'ldiramizmi, boshqa biror narsa o'ldiramizmi? Bo'ldi. Это что? Так. Вот, obunachilar, ko'ribsizlar. Voy, kan inventarimizni ochamiz. Bizda pistolet bor, дробовик. Hozir mana bu yerga olamiz snayperni. Snayperlasa ham bo'ladi, o'xshaydi buni. Mana, obunachilar, hozir ko'rsatib beraman mana shu qo'yni. Do'stlar, effekt darajalar berdi ana narsalar. Obunachilar, hozir chiqib ko'ramiz sizlar bilan. Hozir. Ye, otma. Keyin buni o'qish kerak. Tak, hop. Ye. Ye, hop. Hop. Mana bizga silgin beribdi, yaxshi. Creeperni o'ldiramiz hozir. Obunachilar. Ye. Kim bo'ldi bu? Ham zombilar ham bor, obunachilar. Har bitta darajada zombilar ham beradi. Kalashnikimiz bor. Kim uryapti meni? Yep. Kim uryapti meni? Aras ikkinchi darajaga ko'tarilyapmiz, obunachilar. Uxlab beramiz, bo'lmasa hozir zombilar bizni o'rab oladi, eshiklarimizni. Bitta kravat olib olamiz, uxlab qo'yandan keyin bitta uxlab beramiz. Qani, obunachilar, bungacha sizlar obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Так, omon bo'ldi. Kravatni olamiz. Так. Buni bitta, bunda nimaga kravat bittada sindiradi desanglar, chunki bunda juda ko'p effektlari bor. Hozir, obunachilar, sizga bir narsani ko'rsatib o'tayman. Bu biladilar, biladi. Bu cheksiz pistolet. Cheksiz otasan. Bu o'qli, bu ham o'qli. Kim bilmasa, bu ham o'qli. Так, mana o'qli. Obunachilar, hozir buni snayperlab o'tamiz. O, nima daraja beribdi, hozir chiqish kerak, obunachilar. Qiziq narsalar bo'lyapti, obunachilar. Menga yoqyapti. Qiziq narsalar beryapti. O, sabzi yaxshi. Mana ko'rib, mana bizda o'zi yaxshi temir bor. Bitta verstak ham kerak emaydi bizga. Так, biz o bo'ldi. Bo'ldi, endi bizda chu degan narsalarni qurib tashlaymiz. Bizani maqsadimiz esa ikkinchi daraja. Ikkinchi darajada effektli narsalar beradi, albatta. Hozircha biz mana shunaqa narsalarni olib turamiz, otamiz. Obunachilar, давай, kim bilmasa, bu narsa o'ldiradi bu. Yo. Bu брат imiz bizni o'ldirajak. O darajalar o'zi uchinchi darajaga chiqamiz albatta. Buning даже intdan borib ketsa bo'ladi-yu bu urushga. Bilet kishi qaytyapman. Chunki man bolachim telefonda o'ynash desam, ha, telefonda o'ynayman Minecraft, qimmat Minecraft bu. Kim bilmasa, qimmat Minecraft o'ynayman. Bu tekin. Kim menga o'rgating desa, video ko'rib chiqaraman shunaqa qilib. Sizga o'rgataman qanaqa qilib etishni. Pistoletimni o'qlab olaman. O'qladim. Так. Qani, nechta temirim bor ekan? Kerakli 18 ta temir. Bola, hozir bitta ish qildik edimda. Mana shu nima qilib biladi? Ha, да. Ta'kidlab beradi ekan obunachilar, yaxshi. Bizga lekin ayni miltiq emas kerak edi. Bu nimaga aynan shu? Odamlar bo'lmagan. Oh, bo'ldi, obunachilar. Hozir snayperni otamiz. Bu брат ni oppa-yechka. Брат, qimirlamang, qimirlamanglar, iltimos. Tovuqni o'ldiramiz. Tovuq, tovuq. O'zi temirlar juda ko'p beryapti. Temirlar juda berishni boshladi. Temirlarimiz berishni boshladi. Yo, bo'ldi. Juda zo'r narsalar beryapti suvga. Tushmay istanimi ko'latni mana bu yerda o'tib ketamiz. Biz umuman ko'mir degan narsalar kerak. Obunachilar, bu durishda inventarim to'lib ketadi. Hozir kerakmi degan narsalarni tashlab yuboraman. Ye. Bu nima bu? Что? Bu верстак da. Bu nima? Это bo'ldi, tushunmadim. Bu bitta qayta yasab ko'raylik-da. Ichini ko'p obunachilar. Qaychi nimaga kerak, obunachilar? Kimdir biladimi qaychini? Bo'ldi. Qo'ylarni junni olishga kerak ekan bu, obunachilar. Bu bir men buni bo'laman. Obunachilar, брат bor ekan, bizni ko'radi. Chapanch. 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 Брат o'ldi. Bo'ldi, darajalar ko'payib bo'lyapti. Biz hozir bizga kerakmidi? Masalan, tashlab yuboramiz. Bu kerakmidi? Bu kerak. Bu kerakmaydi. Bu kerakmaydi. Bu kerakmaydi. Bu kerakmaydi. Bu kerakmaydi. Кровать. Так что bu mana shuncha narsalar kerakmaydi ekan. Bizda, obunachilar, bizda na qo'ylar bo'lmagan, na 5 ta qo'y kerak bizga inventlar. Короче, hozir Zichini o'ldiramiz дровишка da. Obunachilar, Zichini poylasam qo'rqar ekan. Hali poylaymiz. Tegmadi, obunachilar. Tegmadi. Shunchalik o'ng'aysiz bo'lamanmi? Так, bizga ana yepay bola cho'rmabman, bizga факел kerak. Факел. Факел ni olib bola. Yo'q.